Ma cemiyetimizde xotinlarning orasiga kelib, orasiga suvoqchilik qilayotgan nerdagi suxanchi bilimini olib qo'yibsizlar. Nerdagi deganmigan, menda bilimini xotinlarning orasiga suvoqchilik sep, ingizni uyada ko'rdim, palani sonunda, palani odam bilan ko'rdim. Sen nimada japa tortib yursa, o'ynayotida menda suvoqchilik sep, orasiga vupanchilik qilgan, menda o'qs bilimini o'zingizda sal tuyushlashin. Bulam ta? Erim inda o'ynasizmi, menda o'ynasizmi? Bizdan abdan bir qituyto, xayrimiz bor deb tuzimni dedi qabbami? Voy adash, pek dötkensen. Voy o'ynab baqa anqaq degan to'ymasga to. Ma pigoring bachada o'ynayolmasan, pigordan ketgan joqda seni tashlab o'tib, talada po'qtaysan uyda aykish degan xaq. 290 ish bor dash, semirkansan yamg'an ko'takka o'xshatib, o'xshatmagan ishimiz qolmaydi. Shu ayni dash menda joqda abdan o'ynab, abdan bash qurib, nədiydi, nə keldi, adashlarning oldida abdan jamman qilib, atrofida og'illar bo'lsin, bo'lmasin shipan qilib, abdan bash qurib turmasan, shillangan meni to kinchi yuzanga bala topsa dash, qala meni menga erim bo'lmasmi abdan yashaytmas, abdan biletmas. İniz olmaganga dadingizni o'zingiz bilasiz. O'qs bo'qchakka zindavash bilmay. Xalqning xotinlari chiban bo'lib yelsab, mundaqacha agodan qo'yib o'pib yutusun zamanda, masha emas, o satmaymoqlar. Nechqatim inkaslik bo'ldi. Ko'z oldimda ba, nechingiz. Binechingizni oshkorlab qo'y. Kiraqatim bildim bir oshkorlab bo'ldiram aytma. Bir abdan baxillik oilaning o'tirib suvoqchilik qilib, o'tirib suxanchilik qilgan, xotin loyiqidan Mahmud Joboning qizi Maraba Jigda. Xotin qarqay to'g'lagantidan Abdumet Bigmotning singlisi Nurmay Shalok. Gumi sanjidan Amal Jazg'oning artisi Tunisa Haqsiz. Ma Tunisa Haqsiz qo'pay onamdini. Qo'pay onamdin. Bikradim baka Abdulat Yavaşni xo'qniga uyarda ko'rdim, eringizdan arasiz suvoqchilik qilib tas qilding ha? Datingni yo'qsag'ila. Sen o'xshay bo'lsa qo'shilantiding ha? O'yinlar dam topamiding shundami? Shuaring bu emaskan taqa, tushk monjaq yerda qolmaydi deb. Yuzim chalbak madaqsa qil bilma. Mandaliqdan amapkan emasini. Xalpoma ergan qadamni bey. Ajib ketgan datiga shunda abdan o'nglar Abdulat Yavaşni mundada yuksatga. To'g'non poqa. Endi bo'ldi qilmaqama. Men mushijek deb qo'y. Qashqa Payzavatdan Aytullah Kötek ve onun singlisi Xalcham Kasan. Munda xalqning o'tirg'i suvoqchilik sevgisi berib o'tay asan. Yakandan Ahmad Motayning burungi xotini Ipar Zotay. Sen qo'pa ondan Qay Zotay. Sen o'xshash Zotay o'tin deganmi uni? Xalqning xotini bo'shab apqash baqamasan. Maymaq. Endi qo'pa o'zanga o'xshash cho'kan qilay deganmi uni? Avval bir anda qaydini bilib, bir oila tutmanda qaysilik ta'sirini bilib baqib, qanchalik muhim ham jafoliq ekanligini tetib baqib, an apqash baqama uni. Bulam ta? Eli tug'ilgan kun, eli maslahat chay, eli ziyofat, nimada tugumayotgan ish bu. Shungayda sen bilma avval agit gap bo'lib, andikin apqash bulam ta? Bugungi so'zlayotgan mazmunimiz bishagishi bu to, gaplarim yaragan bo'lsa, olti raqamni yo'llab, denza qilib, ham bahirlab, jon baqib qo'ygan bo'lsa, xalqimga yo'llab qo'yinglar, foydalanmasin. Bilasizlar, sho'jan azga qiti, sazga qiti, bagaga qilmaydi. Amiz go'nja qilmaganlar, cho'qim go'nja qilmaganlar, yaxshi mazmun yana bor, sho'jan kundi bor.